Reys bilan Toshkentga ketyapsizmi? Toshkentga ketyaptiman, u toshkentlikman, ha. Voy, mani ham olib keting. Bo'ldi, hozir betakka boraylik, Damas bo'lsa ketamiz Toshkentga. A, mashinangiz yo'qmidi? A, bo'pti, o'zim yetib olaman. Qorason kasalligi odamning oyog'iga chiqadigan bo'lsa, oyoq kesib tashlanadi. Chunki sabab qorason kasalligi butun tanaga tarqab ketmasligi uchun. Rais buva, Toshkentga ketyapsizmi? Meni olib keting. Biz to'g'rida, sen Qambar qassobni oldiga bor, bitta kamaydi. Bor, yugur. 3. Hali Qambar bitta qorason jo'natyapman. Bo'pti, gaplashamiz. Aka, Toshkentgami? Toshkentga, lekin to'l dedik, orqaga qarab olasiz. Yo'q, mayli, shoshma, to'l. A, chiqing, chiqing, chiqing. Ya, seni. Moshina chiqmay qoldimi? Mana shu o'tirishingizga bitta shirak talashdan qilib beraman-da. Qimmat butikka kelib qoldimmi deyman. Otaxon, ko'nglingiz to'q qiling, bizda narsalar qimmat emas. Yuring bu yoqda. Birinchi ro'z do'konimizda.